videoni boshlashdan oldin like bosishingizni so'rab qolamiz agar kanalda mehmon bo'lsangiz albatta kanalga obuna bo'ling salom muxlislar ushbu video dunyodagi eng boy kompaniyalarning top 10 o'ntaligi haqida oxirgi paytlarda raqamli texnologiya rivojlanayotgan sayin it kompaniyalari boshqa sohada faoliyat yuritayotgan kompaniyalarni yuztalik reytingidan chiqarib yuboryapti quyida siz shu reytingning o'ntaligi bilan tanishishingiz mumkin birinchi google ushbu brendning narxi 245 yuz qirq besh milliard aqsh dollari google brendining tarixi google Inc kompaniyasining ro'yxatga olinishi bilan boshlangan 1998 ming to'qqiz yuz to'qson sakkizinchi yil yettinchi yanvarda aqshning kaliforniya shtati menlo park shahrida tashkil topdi unga stenford universitetining aspirantlari lerri pech va sergey brinlar asos soldilar google nomi google so'zining ingliz tilida yozilishidir bu so'z matematik ibora bo'lib bir soni hamda 100 dan 0 dan iborat bo'lgan raqamning belgisidir bu nom kompaniyaning maqsadini ifoda etadi kerakli ma'lumotlarni qidirib topish uchun cheksiz imkoniyatlar bazasi ikkinchi apple brendning narxi 235 yuz o'ttiz besh milliard aqsh dollari bugungi kunda apple it sohasining jahondagi yetakchi kompaniyalaridan biri bo'lib kompyuter noutbuok media pleyerlar hamda turli xil dastur ta'minotining ishlab chiqaruvchisidir apple ko'p sohada faoliyat yurituvchi industriyaning ilk kompaniyalaridan biridir ilk personal kompyuterlar personal kompyuterdagi ko'p rangli ilk displeylar grafikali interfeysli ilk operatsion tizimlar sichqoncha orqali boshqariladigan kompyuterlar ilk personal audio pleyerlar birinchi musiqali internet do'kon va hokazola o'tgan yilgidek bu yil ham kompaniya google brendidan keyin ikkinchi o'rinda turibdi uchinchi microsoft brendning narxi 143 yuz qirq uch milliard aqsh dollari stol kompyuterlari mobil moslamalar klasterlar serverlar va o'yin konsullari uchun dastur ishlab chiqaruvchi kompaniya dastur tayyorlashdan tashqari kompaniya o'yinlar kompyuterni boshqaruvchi turli moslamalar va audio pleyerlar ishlab chiqarish bilan ham shug'ullanadi microsoft tarixi bu katta muvaffaqiyat hamda doimiy rivojlanish tarixidir korporatsiya xatolarga ham yo'l qo'ygan biroq ularni albatta to'g'rilagan. natijada yangi sohada sinalib yangi rekordlarni qo'ygan va izlanishdan to'xtamagan ushbu brendning reytingidagi pozitsiyasi o'zgarmadi u avvalgidek 3 o'rinni egallab kelmoqda 4 amazon brendning narxi 139 yuz o'ttiz to'qqiz milliard aqsh dollari ushbu yirik internet do'konining tarixi bir yilning o'n iyulida boshlangan unga jeff bezoz ismli biznesmen asos soldi avvaliga internet do'kon faqatgina kitob savdosi bilan shug'ullangan keyinchalik uning assortimentlari kengaytirilgan oldin audio keyinchalik esa video mahsulotlar ham qo'shilgan bugungi kunda amazon.com o'z foydalanuvchilariga bir necha toifa mahsulotlarni taqdim etmoqda bularga elektronika kiyim kechak sport mahsulotlari va hatto oziq ovqat mahsulotlari kiradi bir yil ichida kompaniya reytingda 3 ta pog'ona ko'tarilib to'rtinchi o'rinni egalladi beshinchi o'rinda facebook brendning narxi 129 yuz yigirma to'qqiz milliard aqsh dollari facebook dunyodagi ommabop ijtimoiy tarmoqlardan biridir uning foydalanuvchilarining soni 1 milliarddan ortiq bo'lib dunyoda uzluksiz o'sishda davom etmoqda loyihaga 2004 ming to'rtinchi yil to'rtinchi fevralda asos solingan bo'lib asosan garvard talabalari uchun mo'ljallangan ijtimoiy tarmoq edi keyinchalik chegaralari kengaytirildi va butun dunyoga mashhur tarmoqqa aylandi facebookning asoschilari garvard universitetining talabalari mark Zuckerberg, eduardo savertin Dustin maskovist Andrew McCollum hamda Chris hyusterlar ushbu brend avvalgidek 5 o'rinni saqlab qoldi 6 o'rinda at brend narxi 115 milliard aqsh dollari American Telephone and Telegraph kompaniyasi bugungi kunda aqshning simsiz va telefon aloqasining yirik ta'minotchilaridan biridir uning abonentlarining umumiy soni 150 million kishidan ortiq kompaniyaning nomi esa sifatini ifoda etadi dunyoning eng qimmat brendlari reytingida 1 yil ichida 2 pog'onaga tushdi va bugungi kunda 6 o'rinni egallamoqda 7 o'rinda Visa, brendning narxi 111 yuz o'n bir milliard aqsh dollari visa enc amerika transmilliy kompaniyasi bo'lib to'lov hamda pul o'tkazish operatsiyalarini amalga oshiradi shu nomli assotsiatsiyaning asosi hisoblanadi 2013 ming o'n uchinchi yilning yigirmanchi sentyabrdan boshlab uning aksiyalarining bahosi jo jons indeksining hisobida ishtirok etadi bir yil ichida kompaniya bir pog'onaga pastladi va bugungi kunda yettinchi o'rinni egallab kelmoqda sakkizinchi o'rinda Tencent. ushbu brendning narxi 108 milliard aqsh dollari Tencent bu xitoy telekommunikatsiya kompaniyasidir unga 1998 yilning noyabr oyida Shenzhen shahrida asos solingan ushbu kompaniya xitoyda keng tarqalgan QQ nomli xabar almashinuvi hamda WeChat nomli matn va ovozli xabarlarni yuborish bilan shug'ullanadi 9 ibm brendning bahosi 102 milliard aqsh dollari ushbu kompaniya kompyuter erasidan ancha avval barpo bo'lib zamonaviy kompyuterlarga katta ta'sir ko'rsatdi IBM ning kompyuter olamiga qo'shgan hissasi juda kattadir bugungi kunda kompaniya superkompyuterlar, yuqori sifatli serverlar protsessorlar hamda dasturlar ishlab chiqarish bilan shug'ullanadi bir yil ichida ushbu brend bir pog'onaga ko'tarilib bugungi kunda reytingda 9 o'rinni egallab kelmoqda 10 o'rinda McDonald's. ushbu brendning bahosi 98 sakkiz milliard aqsh dollari makdonalds aqshdagi yoshlarning eng ommabop ovqatlanish restoranlaridan biridir ushbu brend nafaqat amerikada balki dunyoning boshqa mamlakatlarida ham mashhurdir o'tgan yilgiga qaraganda ushbu brend reytingda bir pog'ona pasaydi va bugungi kunda 10 o'rinni egallamoqda